CNN. Nos cadê? Do Estin. Ama cara tu dá, Jona. Tam tip kilisiz ha? Ha? Mama sun kanon. Nima ge? Jurlarim, jurlarim, ko'rib turman o'g'lim. Nima bo'pti jurlaysiz? O'zingiz ko'taring. Qat o'ylaysiz, mama o'l. Yo'q, o'ylata olasiz. Qontasha o'ylinglar, o'l o'l. Ko'taring. O'g'lim. Otomni berilib tushib bunga. Shu bachada bo'lsa kerak. Assalomu alaykum yanga. O'lganing. O'l sam bu kuningdan xotiningni sumkasini ko'tarib seni mujik deb quruqqa olib yuramiz biz seni. Ey quruqchi, xotinim beremini bilmasa ko'tarmasdim qaymi? Bahona qilma, bahona qilma. Qayerdan bilaydi bu beremini? Jonim, ikkitaga pulim yetmadi shuni. Ekav bo'lib yesak maylimi? Beremini bu. Maroj yemasa ko'zi ko'k bo'lar ekan. Qayerdan bilayding? O'l son yer. Ne o'l iloyo. Jonim yomon uchopsilaga. Beremini bu. O'lsin, o'l beremini deb. Ey o'lasa o'ziga qiladi bu. Bachamiz tushmasin. Bir minutda olaman da berakasan. Ha, jo'rajon. Nima qilasan? Uzoq vaqtdan beri beremini beremini deysan, sen uylanmagandingku. Ey, beremini bo'lish uchun uylanish shart emas ekan. Mas edingmi? Mana u yo'q.